Pul deysan, birodar, endi eshitib tur. Ikki ko'zingni o'yib berasan, Uhud tog'ida keladigan oltin beriladi. Rozimisan? Ikki qulog'ini kesib olishadi, Tuhoma tog'laridagi kumushlar seniki bo'ladi. Nima deysan? Tilingni berasan, soqov bo'lasan, ammo Zahro qasrlari seniki bo'ladi. Ko'nasanmi? Ikkita qo'lingni uzib berasan, istagan yoqut marjonlarni olasan. Bu taklifga nima deysan? Sen eng afzal, eng go'zal va eng komil ne'matlar ichidasan, ammo uni bilmaysan, ko'rmaysan. Bir olim bir shifoxonaga bordi. Ichki a'zolarni ko'chiradigan, jigar, buyrak, yurak, shunga o'xshagan a'zolarni ko'chiradigan shifoxona. Kirdi, ana shu shifoxonaning xizmatlarini narxlarni bir qator ko'rib turib, hayron qoldi. Buyrak almashtirishlik paloncha, yurak almashtirish paloncha, stent qo'yish paloncha, ularni ko'rib turib, tashqariga chiqib turib, aytdiki, ichki dunyoyimga qarasam, men ancha boy odam ekanman. Ichki dunyoyimga qarasam, ichki a'zolarimga qarasam, juda ham boy ekanman deydi.